shukronalik, o'z ishiga bo'lgan mas'uliyat va mehr. Buning natijasi esa hamisha yuqori marralar va e'tibor. Har bir inson borki zimmasiga yuklatilgan vazifani sidqidildan bajaradigan bo'lsa, tunu kun mehnat qilsa, yurt tinchligi va osoyishtaligi yo'lda kamarbasta bo'lsa, albatta bunday mehnat e'tiborsiz qolmaydi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati batalyoni 1-safarbarlik guruhi inspektori Safdor Ulug'bek To'xtayevning bugungi ko'rsatuvimiz orqali bir kunlik ish faoliyatiga nazar tashlaymiz. Biz bugün Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining 1-safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektori eng namunali xodimlarimizdan biri, barcha xodimlarga o'rnak bo'lib hozirda namunali xizmat qilayotgan hamda davlat mukofotlari bilan mukofotlangan xodimimizning uyiga keldik. Bugun kelishimizdan maqsad shu xodimimizning bir kunlik ish faoliyatini yoritishni reja qilgan edik. Rejaga asosan o'zi aslida xizmat joyidan boshlamoqchi edik, lekin ozgina rejani o'zgartirib kutilmaganda hozir xodimimizning uyiga keldik. Chaqirib ko'ramiz hozir. Ulug'bek aka. Assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum, kelinglar. Assalomu alaykum. Chiqing. Ulug'bek aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'lar yaxshi. Ha, rahmat. Rejalar o'zgarib, uyga kelyapsizlar-da. Ha, qarasak, sal ertaroq boshlamoqchi bo'ldik. Yaxshi-da. Shunga jurnalist qizimiz bilan keldik. Yaxshi. Ozgina xizmat faoliyatingizni yoritishni uydan boshlashdi. Fikri tug'ilib qoldi, yangi fikr tug'ilib qoldi. Shunga ozgina uy sharoitingizda. Yaxshi, zo'r bo'libdi. Endi u uyg'onib, yetib oldi-yu, uyda ishlarga qaralashmoqchi bo'lib, birar soat erta turib. Ha, yaxshi. Yaxshi turdingiz. Qani uyga kiramiz o'zimiz. Qani, qani. Bizlar bezovta qilmadingizmi? Assalomu alaykum. Ertalabda bezovta qildingiz sizlarni. Ulug'bek akamni ozgina ish faoliyatini, xizmat faoliyatini yoritmoqchi edik. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar bolalarim. Kelinglar mehmonlar. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Amaki yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qani o'z tepaga. Allohu akbar. Shu vaqt o'yla. Kelganingizdan xursand bo'ldik. Rahmat. O'limizni shunaqa mukofotlar olganidan xursandmiz. Hammaning ham farzandlari shunaqa mukofotlar olsin. Shunaqa chiroyli farzandlar bo'lsin, elga xizmat qiladigan. Sizmi? Ular bilan ba'zida ko'rishib turamizda. Kech kelib, erta ketib, uxlayotganda. Keling, choy ichamiz birga. Çıktık. Yangi iş günü boshlandi. Diğerli her günümüz
Şu tarzda başlanadı. Yurt tinç, anadan tinç, bolacağa tinç. Bunaqa tinç yurtta odamda yanıp, küyüp, mazza qilib ishlagisi keladi. İşxonaga boramiz, ertalabki yorug'noma. Yorug'nomadan keyin hamma belgilangan xizmat joylariga bo'linib, o'z xizmat faoliyatini boshlaydi. Kunda har xil sarguzasht, har xil voqealar kun davomida hammasiga guvoh bo'lib ishlab boramiz. Yo'llar tekis, ravon. Hamma yo'q güzel, chiroyli. Endi kun davomida ish boshlangandan keyin kimgadir yordam bergimiz kelib, ish davomida kimga qanaqa yordam kerak bo'lsa berib, qo'ldan kelgancha xalq xizmatini qilishga harakat qilamiz. Endi yo'lda ketayotganingizda kimnidir avtomashinasi buzilib qolgan bo'ladi. Yana kimnidir yoqilg'isi tugab qolib, yordamga muhtoj bo'lib turgan bo'ladi. Shu paytda to'xtab, haydovchi bilan salomlashib, iloji boricha uning mushkulini yengillashtirishga harakat qilamiz. Bundan tashqari yana xizmat davrida qarshidir, xizmat davomida qarshidir fuqaroviga yordam beramiz, to'g'ri. Yana qarshidir haydovchi bilan tortishishga to'g'ri kelib qoladi. Xizmat yuzasidan qoida buzarlik sodir qilib qo'ygan haydovchilar bilan endi hammasiga baribir yaxshi gapirib, xushmuomalalikda bo'lib xizmatimizni olib borishga harakat qilamiz. Qolaversa mana mustaqilligimiz 30 yilligi yaqinlashib kelyapti. Hammada bayramona kayfiyat bo'lish kerak. Haydovchilarni kelayotgan bayram bilan tabriklab, hammani ko'nglini olishga harakat qilib, ishimizni davom ettirib yuribmiz. Aytib o'tganimizdek, ko'rsatuvimiz qahramonining mehnatlari munosib baholanib, shuhrat medali bilan taqdirlangan. Mana yo'rug'nomadan ham chiqdik. Yo'rug'nomada qurilish bo'layotgan obyektlarni, qurilish materiallarini, katta hajmdagi yuk avtomashinaga ortilgan qurilish materiallarini o'z manziliga xavfsiz yetkazib borishlik topshirig'ini oldim. Va Amir Temur ko'chasida harakatlanib boryapmiz. Vazifamiz shu katta hajmdagi avtomashinani o'z manziliga xavfsiz yetkazib berish. Xizmatdan so'ng o'zimizga biriktirilgan chorrahaga yetib keldik. Lermontov, Mashraf ko'chalari kesishgan chorraha. Shu chorrahada xizmat faoliyatimizni boshlaymiz.
asosiy faoliyatimiz kichik dahalar joylashgan tufayli bu ko'chada ozgina tirbandlik bo'ladi. Ertalabda ishga shoshayotgan haydovchilar juda ko'p. Endi bizning vazifamiz haydovchilarning xavfsizligini ta'minlab, tirbandlikni oldini olib, shu davlat ishida ishlayotgan, ishga shoshilayotganlarni tezroq ishiga yetib olishiga yordam berish, ko'maklashish. Juda ham mana bir mas'uliyatli holat, svetofor ishchi holatdan to'xtatilgan. Tartibga solib, harakat xavfsizligini ta'minlab o'z ish va faoliyatimni davom ettirmoqdaman. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Savdar To'xtayevdan. Hujjatlar kerak. Hurmatli haydovchi, sizni to'xtatishdan asosiy maqsadimiz sizni faqat hushyorlikka chaqirish. Yo'llarda hushyor harakatlanishni so'rab qolamiz sizdan. Sababi boshqa harakatlanayotgan avtomashinalarga qaraganda sizda mas'uliyat 2 karra ko'proq. Sababi siz yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanasiz bevosita va bevosita, to'g'rimi? Yo'lovchilarda hech qanaqa e'tiroz yo'qmi? Hamma yo'q, yaxshi. Yo'l kiralar oshmagan, boshqa. Hujjatlaringizda kamchilik yo'q, hammasi joyida. Marhamat, hujjatlaringizni taqdim qilasiz. Oh yo'l, sog'-salomat yuring. Shaharda, tumanlarda xizmat qilayotgan xodimlar. Fuqarolar bilan muomalada xizmat olib boring. Bu yerda velosipedchilarga e'tiborli bo'linglar. Avtomobildagi qoidabuzarliklarga alohida qaratinglar, sarbonman. Shaharlardagi tirbandliklarni oldini olishga qaratinglar. Kechki saf ko'rigidan so'ng barcha xodimlarga yana bir bor vazifalar yuklatiladi. Tunu kun xizmatga shaylangan ichki ishlar xodimlari esa hamisha shay. Quyosh o'z nurini ayamay sochayotgan payt bo'lsa ham, xoq sharros yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa-da xizmatda bo'lishlari ularning ishga bo'lgan mehridan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sifatingiz qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Keling, ichki tarafga. Nima uchun piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tayotib, telefondan foydalanyapsiz? Mumkin emas-ku. To'g'rimi? Piyoda sifatida uyali qo'l telefondan foydalanish piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tayotib taqiqlangan. Telefon vositasidan foydalanib, ko'p hollarda shu sizga o'xshab telefonga chalg'ib piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tayotganda avtomashinalarga be'tibor bo'lib, boshqa hollarda yo'ldan o'tayotgan paytlarda hushyorlikni yo'qotgan piyodalar tomonidan bunaqa qoidabuzarlik ko'p kuzatilyapti. Natijada haydovchi tomonidan piyodalarni urib yuborish holatlari uchrayapti, tez-tez. Shuning uchun sizdan faqat hushyorlik
yollarda hoşyor bo'lib harakatlanib, avtomashina yo'qligiga ishonch hosil qilganingizdan keyingina harakatlanishingizni so'rab olamiz. Xo'p, ukajon, sog' bo'ling. Ohyo. Xo'p. Albatta, har bir qoidabuzar piyodaga, haydovchiga bu narsalarni uqtirish, o'rgatish bizning vazifamiz. Hammasiga hoşyorlik, ogohlik tilab ish vazifamizni davom ettiramiz. O'ngali, o'ngi, o chetga, yo'lda chetiga to'xtang. Yo'l patrul xizmati inspektori Sardor to'xtayapman. Savollaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Albat. Astoydilsiz-ku? Ishdan aka. Ishdan kelyapsiz. Hushyorlikni ozgina yo'qotib, telefonga jicha chalg'ib qolgan uchun to'xtatyapman. Mumkin emasligini bilasiz-a? Nimaga foydalanasiz? Men hozir srojniy uydan telefon olib qolishuvdi. Uydagilar kelyapsizmi? Skuterdami? Yo'l chetida yurmasdan mashina bor deb ehtiyot chorasiga telefon qilishasiz. Ehtiyot chorasini ko'ryapsiz, lekin telefondan ozgina foydalanib qo'yyapsiz. Hech beehtiyot. Bundan keyin. Mana tun kirdi. Tunni qorong'i qismi mana. Qorong'i paytlarda kunduzgiga nisbatan hushyorlikni 2 karra, 3 karra ko'proq oshirishimiz kerak. Sababi siz ham mana shu avtomashinalar oqimi bilan birgalikda mashinalar bilan bir xil yo'lda harakatlanib kelyapsiz. To'g'rimi? Hushyorlikni yo'qotishingiz qaysidir bir holatda salbiy holatlarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun sizni to'xtatib, u qilayotgan ishingizning noto'g'riligini tushuntirib, bilmasangiz bilib olishingizni sizga aytish uchun to'xtatyapmiz. Xo'p. Yuz qayerda? Ortimda. Ehtiyot bo'lib yetib olasiz. Xo'p. Sog' yo'q, sog' yuring. Oh yo'l. Xo'p, bo'pti, xo'p. Yillar va yo'llar o'tib boraveradi. Belgilangan vazifalar esa yo'l-yo'lakay bajarilib, maqsadga erishiladi. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni ham qilayotgan mehnatidan xursand. Oilasi tinch, ishda esa hamjihatlik, shuning o'zi baxt.